avvalambor hammaga assalomu alaykum o'zbekiston professional futbol ligasini ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib borayotgan muxlislarimiz tomonidan futbol ishqibozlari tomonidan juda judayam ko'plab savollar kelib tushadi shuning uchun bundan buyog'iga qo'limizdan kelgancha ularga onlayn tarzda javob berib borishga harakat qilamiz birinchi navbatda judayam ko'pchilikni birinchi liga musobaqasida paydo bo'lgan to'rtta farm klub qiziqtirdi o'zinglar bilasizlar bunyodkor farm navbahor farm qizilqum farm hamda nasaf farm jamoalari bizani birinchi musobaqamizda nice. joriy mavsum ishtirok etishadi nima sababdan deb savollar kelgan bizani saytimizga kirsanglar har yili reglamentimizni onlayn ko'rish imkoniyatinglar mavjud ya'ni so ikki ming yigirma ikkinchi yilgi mavsumda o'zbekiston professional futbol ligasi tomonidan o'tkaziladigan musobaqalar reglamentining o'nu yetti bandida ko'rsatib o'tilgan ya'ni o'zbekiston professional futbol ligasi oldidagi majburiyatlarini to'liq bajarishi shartida super liga va pro liganing farm klublari birinchi liga musobaqasida ishtirok etishi mumkin chunki ushbu jamoalar o'zlarini yosh iqtidorli katta futbolga tayyorlanayotgan futbolchilarini birinchi ligada pishitib olishga harakat qilishadi va bu judayam yaxshi amaliyot shundan kelib chiqib biza men yuqorida nomlarini sanab o'tgan to'rtta klubga imkoniyat taqdim etdik hammaga imkoniyat taqdim etilmaydi misol uchun bizga bekitmasdan aytamiz mashel va andijon jamoalaridan shunday fikr kelib tushgan lekin ularga qo'yilgan ba'zi bir talablarimiz borligi sababli biz ularga kelasi yilda musobaqaga qo'shish taklifini berdik joriy mavsumda reglament talablarini qat'iy amalga oshirish uchun o'sha ikkita jamoani musobaqaga qo'shmadik shuning uchun reglamentdan kelib chiqib mana shunday qarorga kelingan uni bemalol tekshirib olish imkoniyatinglar mavjud endi uh, jonboy futbol klubi haqida biz ushbu futbol jamoasini birinchiligi musobaqasidan chetlashtirdik so'nggi paytlarda afsuski bitta tendensiya kuzatilyapti tuman hokimliklari tomonidan bizga yoziladigan kafolat xatlarini uh, bajarish amalga oshmayapti juda ko'p holatlarda shuning uchun aslini olganda tuman hokimliklarini boshqa muammolari ham borda misol uchun o'sha tumandagi turmush tarzini rivojlantirish va boshqa boshqa masalalarni sanab o'tishimiz mumkin albatta sog'lom turmush tarzi kerak lekin professional futbol ligasi bugungi kunga kelib oddiy buxgalteriya hisobotini yuritilishini ya'ni qonun hujjatlarida aks etgan holatda yuritilishini o'rganadi ya'ni biz uni o'rganish asosida unga xarakteristika beramiz jomboy futbol klubi bungacha ham bizni chetlashtirgan juda judayam ko'plab futbol klubada oddiy buxgalteriya hisoboti yurmaydi misol uchun ishchi personal futbolchilar bilan tuzilgan mehnat shartnomalari mavjud qaysi asosda ularga oylik maosh to'lanyapti ular nima asosda kun kechiryapti ushbu futbol jamoasini moliyalashtirish manbasi qayer kabi savollarga javob topilmasa biz bunday klublarga ikkinchi liga musobaqasida o'ynash tavsiya qilamiz o'ynashni tavsiya qilamiz chunki ikkinchi liga musobaqasi aynan havaskor jamoalar o'rtasida mahalla jamoasi tuman jamoasi balki kattaroq jamoalar ham havaskor maqomida oilalar jamoasi jiyanlar aka ukalar ota bolalar to'p surishi mumkin va bu juda judayam yaxshi narsa lekin o'zbekiston professional futbol ligasining o'z talablari mavjud va bunga rioya qilishga hamma birdek mas'ul shuning uchun biz jomboy futbol klubini musobaqadan chetlashtirganmiz endi oqtepa va istiqbol masalasida ham bizga savollar kelib tushdi ming afsuski xususiy klublarimiz qatorida ushbu jamoalar bizni musobaqalarni o'tgan yili tark etishdi reglamentga ko'ra super liga musobaqasini davom ettira olmasdan musobaqadan chiqib ketgan futbol jamoasida kelasi mavsumda pro ligada boshlash imkoniyati bor va pro ligadagi musobaqadan chiqib ketgan jamoada kelasi mavsumni birinchi ligada boshlash imkoniyati bo'ladi xuddi shu tariqa oqtepa va istiqlol jamoalari bu yil birinchi liga musobaqasida ishtirok etishlari mumkin edi lekin e, ulardan bunday taklif bildirilgani yo'q shuning uchun biz ularni e, musobaqaga qo'yaolmadik agar ulardan taklif bo'lganda biz albatta xursand bo'lib ularga e, musobaqa ishtirokchilari qatoriga qo'shardik ko'p savol beriladi xususiy klublarga yordam berish kerak xususiy klublarni qo'llash kerak bu narsa o'zbekiston professional futbol ligasi tomonidan juda judayam yaxshi amalga oshiriladi deb hisoblaymiz chunki bugungi kunda biz turon yangiyer andijon aral samaliy g'ijduvon kabi xususiy uh, klublar bilan faoliyat olib boryapmiz biz ularni ba'zi narsalarga ko'z yumamiz ba'zida qo'llaymiz ba'zida yordam beramiz lekin shunaqangi narsalar borki talab hamma uchun birdek bo'lishi shart imtiyoz yoki boshqa tushunchalar bu yerda hozir rol o'ynamaydi lekin vaqti kelib biz bosqichma bosqich o'sha prezident qarorlarida ko'rsatilgan talablarni bajarish uchun baribir xususiy klublarni ko'proq qo'llab quvvatlashga e'tibor qaratamiz shundan kelib chiqib o'zbekiston professional futbol ligasi ham o'zi o'tishga oz intilyapti judayam ko'plab narsalarda xudoga ming qatta shukur muvaffaqiyatga erishdik va albatta klublardan ham shuni talab qilamiz pulka o'yinlari masalasida xabaringiz bor joriy e, mavsum e, surxondaryoda pulk o'yinlari tashkil etildi ya'ni o'n to'rtta hududning ikkinchi liga musobaqasida g'olib chiqqan jamoalar surxondaryoda to'planib uchta yo'llanma uchun kurash olib borishdi bunda surxondaryoning qumqo'rg'on va dinov oltiariqning e, do'stlik jamoalari birinchi ligaga yo'llanmani qo'lga kiritishdi mana shu yerda bir narsani adashtirmaslik kerak birinchi ligaga yo'llanmani qo'lga kiritish o'zbekiston professional futbol ligasiga a'zo bo'lish degani emas keyingi yilda ham juda ko'pchilikni ishi bunga tushadi ya'ni agar sizning jamoangiz pulk o'yinlari natijasiga ko'ra birinchi liga yo'llanmasini qo'lga kiritsa siz, siz darhol o'zbekiston professional futbol ligasiga murojaat qilishingiz va a'zolik shartlarini bajarishingiz kerak bu yerdagi umuman pul haqida borayotgani yo'q a'zolikka biz pul ıı, talab qiladigan tashkilot emasmiz a'zolik uchun talab qilinadigan narsalar bor ya'ni klubning ustavi uning yillik xarajatlar smetasi va shunga o'xshagan qator narsalarimiz bor hech kim bilimdon bo'lib dunyoga kelmaydi biz o'sha jamoalarga havaskor futboldan chiqib kelgan jamoalarga shaxslarga o'rgatamiz juda ko'p narsada yordam beramiz ba'zilarini o'zimiz yozib beramiz ya'ni o'sha jamoani musobaqaga qo'yishga harakat qilamiz lekin bunda albatta shu jamoani moliyalashtiradigan tomon judayam katta rol o'ynaydi misol uchun aytaylik bunyodkor futbol klubini o'zbek neft gaz moliyalashtirishi mumkin yoki kimnidir eel er yana boshqa bir jamoani viloyat hokimiyati o'sha hokimliklar mana bugunga kelib biz shunday darajaga chiqdikki o'zlarining smetalarini o'zbekiston futbol assotsiatsiyasi bilan kelishgan holda o'zbekiston professional futbol ligasi ro'yxatdan o'tkazishadi bu eng asosiy mezon shu kungacha professional futbol ligasiga a'zo jamoalarning moliyalashtirish manbalari tekshirilmagan biza bu narsani qonun asosida olib borishga harakat qilamizki chunki bu juda yam nozik masala aytaylik xususiy uh, tadbirkor bo'lishi mumkin qandaydir korxona zavod fabrika yoki umuman boshqa tashkilot futbol jamoasini moliyalashtirmoqchi biz bundan albatta faqat xursand bo'lamiz chunki futbolga qaysidir ma'noda investitsiya kirib kelyapti lekin biz o'sha moliyalashtirish manbasini o'rganamiz u uh, endi xudo ko'rsatmasin qandaydir bir qonunda taqiqlangan tashkilot bo'lishi mumkin to'g'rimi misol uchun yoki bo'lmasam umuman bizani sharoitlarimizga to'g'ri kelmaydigan tashkilot tomonidan moliyalashtirilishi mumkin juda ko'pchilik man naqd pul beraman jamoaga moliyalashtirmoqchiman deydida misol uchun ko'pchilikda naqd pul bor lekin oddiy narsa bor oddiy narsa biz shuni manbasini bilishimiz kerak eng oson narsa o'sha smeta kelishilgan tashkilotdan jamoaga pul tushadi va shu pul hamma biladigan tizimda futbolchilarga yo'l kiraga oziq ovqatga bazaga stadionga va shunga o'xshash futbolga bog'liq bo'lgan narsalarga sarf etilinishi kerak biz har doim tarafdorimiz <laughs> futbolda naqd pul ko'rinishi <laughs> bo'lmasligiga o'zimiz ham o'zbekiston professional futbol ligasi xodimlari undan tashqari ikki yuz uch yuz nafar <laughs> hakamlarga pul to'laymiz biz bilan shartnoma asosida ishlayotgan yuzlab odamlarga shartnomalar asosida pul to'lab beramiz hammasi naqdsiz ko'rinishda <laughs> naqd pul bu juda zo'r narsa emas ayniqsa futbolda juda judayam ko'plab g'irromliklar judayam ko'plab korrupsion holatlar aynan shuni orqasidan kelib chiqadi shuning uchun ham biz moliyalashtirish manbasini o'rganishimiz lozim shart shu asosda ikkita klub belgilangan talabni biz ularni chaqirib oldindan aytishim kerak uchta klubni chaqirib o'tkazib surxondaryodan ham vakil kelgan surxon klubidan hammasiga tushuntirganmiz ikkita klub shu talabni bajardi bitta klub kechikdi albatta kechikishni ma'lum sabablari bo'ladi boshqa o'zbekiston professional futbol ligasini tepasida ham ijro hum turadi va uni to'qqiz nafar a'zosi bor har bittasi qo'l qo'yib qaror qabul qilgandan keyin u qaror ortga qaytarilmaydi talab hamma uchun bir xil o'z vaqtida ulgurilishi kerak lekin deno futbol klubi uni umidli futbolchilari shu tuman yoshlarini qo'llab quvvatlash maqsadida biz harakat qildik va deno futbol klubining yo'llanmasini imtiyozli ravishda bir yilga uzaytirib berdik kelasi mavsum ushbu uh, jamoada birinchi ligada o'ynash imkoniyati bo'ladi uni bemalol aytish uh, mumkin lekin shunda ham o'sha o'sha talab biz klubga tushuntirdik tuman hokimi bilan bevosita telefonda muloqotda bo'ldik biz o'zimiz xudo xohlasa aprel oyining dastlabki o'n kunligida de, denovga boramiz tushuntirish ishlarini olib boramiz hammasini savollar bo'lsa javob beramiz o'sha asosda bizlar talablarni bajartirish shartida uni musobaqaga qo'yamiz talab bajarilmagan holatda afsuski o'zbekiston professional futbol ligasi musobaqasida ishtirok etishning imkoniyati bo'lmaydi aslini olganda har bitta tuman o'zining futbol jamoasi bilan bizning musobaqalarda ishtirok etishdan hammamiz birdek manfaatdormiz ya'ni qoidaga ko'ra har bitta tumanning o'zining markaziy jamoasi bo'lishi shu tumanning markaziy stadionida o'zining uy uchrashuvlarini o'tkazishi kerak bu yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzini rivojlantirish va qator masalalarda judayam bir foyda keltiradigan narsa shundan kelib chiqib o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasi ikki ming yigirmanchi yil yigirma ikkinchi may kuni hududiy futbol assotsiatsiyalari faoliyatini yanada qo'llab uh, quvvatlash chora tadbirlari to'g'risida uch yuz o'n birinchi son qarorini e'lon qilgan mana shu qaror bilan tanishib chiqib har bitta tumandagi futbol jonkuyarlari o'zlarini tuman hokimliklariga murojaat qilib tuman jamoasini tashkil etishlari kerak ya'ni o'zbekiston futbol assotsiatsiyasining o'sha hududiy assotsiatsiyalari tomonidan o'tkaziladigan ikkinchi liga musobaqasida aytaylik toshkentda o'n ikkita tuman bo'ladigan bo'lsa har bitta tuman o'zini jamoasi bo'lishi kerak sergili degan jamoa yashnobod degan jamoa yunusobod degan jamoa shayxontohur degan jamoa xuddi shu ko'rinishda jamoalar musobaqada ishtirok etishlari kerak bular qatoriga ikkinchi ligada men boya aytib o'tganimdek oilaviy jamoalar qo'shilishi mumkin qaysidir xususiy tadbirkorning biror jamoasi qo'shilishi mumkin mana shunda judayam zo'r turnirlar o'tadi endi ba'zida tuman hokimlari futbolga mukasdan qattiq qiziqadi jamoani qo'llab quvvatlash uchun hamma sharoitlarga tayyor turadi mana shunday jamoalarning bizni birinchi ligamizda yoki pro ligamizda o'ynashiga biz hech qachon mondiylik qilmaymiz qaytanga yordam beramiz misol uchun aytib o'tganimdek denu tuman hokimi qiziqdi ba'zi tuman hokimliklari qiziqishgan o'z vaqtida ularga yordam berish kerak shuning uchun ham mana shu qaror asosida jamoa tashkil qilinishini nazorat qilishimiz kerak bu jamoalarning ikkinchi liga musobaqasida o'ynashi shart birinchi ligada o'ynashlari shartlarini men tushuntirib o'tyapman mana shu qaror bilan futbolni biz yangi bosqichga olib chiqishga erishishimiz mumkin shuning uchun bu narsaga judayam jiddiy e'tibor qaratishinglarni so'raymiz va nihoyat so'nggi savolga javob samarqandning yuniret andijonning andijon ikki va shahrixoncha toshkentning do'stlik jamoalarini nima sababdan o'zbekiston professional futbol ligasi a'zolari qatoriga qabul qildik o'zbekiston respublikasi prezidentining o'zbekistonda futbolni rivojlantirishni mutlaqo yangi bosqichga olib chiqish chora tadbirlari to'g'risida ikki ming o'n to'qqizinchi yil to'rtinchi dekabr kuni qabul qilingan farmon mavjud mana shu farmon bilan judayam yaxshilab tanishib chiqishni tavsiya qilgan bo'lardik bu farmon bizani futbolni chindan ham yangi bosqichga olib chiqish uchun xizmat qiladi mana shu farmonda Ə, futbol klublarini xususiylashtirish xususiy tadbirkorlarni futbolga jalb qilish futbolda bozor mexanizmlarini bosqichma bosqich amalga oshirish haqidag masalalarga juda yam keng urg'u berilgan judayam keng urg'u berilgan man boya sanab o'tganimdek bugungi kunga kelib pafel to'g'ri ishlash yo'liga o'tdi buni bir necha bor aytib o'tyapmiz ochiq tashkilotga aylandik Men boya aytganimdek o'sha turon andijon yangi yer g'ijduvon aral samariy jamoalari xususiylashdi ikki ming o'ttizinchi uh, yilgacha o'zbekistonda davlat tomonidan moliyalashtiriladigan yoki davlat ulushi bor korxona tomonidan moliyalashtiriladigan jamoa qolmasligi kerak nima uchun turon yoki andijon proligaga tushib ketdi bu yerda ikki xil kriteriya bor ular uh, tadbirkorlar o'zini oldidan pul tikib professional jamoa qilishga harakat qilishyapti boshqa jamoalar ulardan ko'proq pulni uh, davlat tashkiloti orqasidan olishyapti lekin bosqichma bosqich biz mana shu xususiy klublarni qo'llab quvvatlash evaziga shu uh, farmon ijrosini bajarishimiz kerak men sanab o'tgan o'sha unere andijon ikki do'stlik toshkent shahri xonshi jamoalari xususiy tadbirkorlar tomonidan moliyalashtiriladi va ularni moliyalashtirish manbasi o'sha tadbirkorlarning yillik abaoroti hammasi o'zbekiston professional futbol ligasi tomonidan o'rganilgan xulosalar kiritilgan misol uchun un e, samarqandda e, xalqaro universitet xalqaro maktabga ega ya'ni bizni juda ham qadrliymiz e, insonni ta'limga yo'naltirish orqasidan pul qilayotgan shu yo'nalishda işte o'zini sinab ko'rayotgan tadbirkorlar sog'lom turmush tarzini o'zini o'quvchilar o'rtasida orta rivojlantirish uchun futbol jamoasiga asos solgan klub o'zini avtobusi bor hali ko'rasizlar bemalol o'rganishinglar mumkin biza bu jamoalar musobaqani oxirigacha davom ettiradi futbolni zo'r qilib tashlaydi degan fikrdan yiroqmiz lekin ularga imkoniyat berish ularni futbolga qiziqtirish bizni birlamchi bir, bir vazifamiz hisoblanadi shuning uchun bu jamoa birinchi navbatda samarqand ikkinchi ligasini g'olibi hisoblanadi men aytib o'tgan barcha jamoalar o'z hududlarni g'oliblari hisoblanadi biz bundan keyin ham pulk o'yinlarida g'olib chiqmagan taqdirda ham xususiy tadbirkorlar tomonidan moliyalashtiriladigan hudud g'oliblarini o'rganishda davom etamiz va ularni yaxshi jamoalarini birinchiligaga o'zimiz taklif etamiz yoki bo'lmasam o'sha toshkentdagi do'stlik jamoasini olaylik shayxontohur tumani jarariq mavzesiga borib uni ham ko'rishinglar mumkin xususiy tadbirkor o'z oldidan ikkita ajoyib maydon futbol maydonini ishga tushirgan oldida baza bor yechinish xonalari trenajer joylari futbolchi uchun kerakli ya'ni futbol maktabi uchun kerakli barcha narsani xususiy tadbirkor oldidan qilib bergan nima uchun biz mana shunday odamlarni futbolga taklif qilmasligimiz kerak va mana shu jamoa toshkent shahar ikkinchi ligasida g'oliblikni qo'lga kiritgan biz bu jamoani ham o'rgandik va bu jamoaga ham imkoniyat berishga qaror qildik aynan o'sha farmon ijrosini bajarish shartida yo'lida bundan tashqari shahrixoncha shahrixonda azaldan yaxshi futbol bo'lgan azaldan muxlislar bo'lgan o'zini vaqtida yaqindagina bitta jamoa chiqdi muxlislarni uyaltirib qo'ydi qing'ir ishlar bilan shug'ullandi o'zbekiston futbol assotsiatsiyasini maxsus inspeksiyasi buni o'rgandi va o'sha jamoani musobaqadan chetlashtirdi lekin bugungi kunga kelib xususiy tadbirkor o'sha maydonni yaxshilash o'sha maydonga investitsiya kiritish mana shu jamoani moliyalashtirish o'sha tumanga futbolni qaytarish uchun borini berib harakat qilyapti va bu jamoa andijon ikkinchi ligasida g'olib chiqqan va biz bu jamoaga ham imkoniyat berishga qaror qildik andijon ikki jamoasi boshqa masala butkul boshqa masala o'zinglar bilasizlar o'sha prezidentimizni o'ttiz olti o'n sonli qarori asosida o'n to'rtta hududda o'n to'rtta futbol akademiyasi tashkil etilgandi biz vaqti kelib mana shu o'n to'rtta akademiyaning har bitta jamoasini birinchi ligamizda kutamiz ya'ni bugungi kunda hukumat tomonidan moliyalashtirilayotgan akademiyaning tarbiyalanuvchilari birlamchi o'ynaydigan jamoaga ega bo'lishi kerak professional jamoaga ega bo'lishi kerak andijon ikki birinchilardan bo'lib shunga erishdi xususiy tadbirkor o'sha davlat tomonidan moliyalashtirilayotgan akademiyani bitiruvchilari mana shu akademiyaning so'nggi sinf o'quvchilari ishtirokida yaxshi bir jamoani o'zi oldidan pul tikib o'zi moliyalashtirib o'zi vitaminizatsiya bilan ta'minlab musobaqaga qo'yyapti nima uchun biz unga yo'q deyishimiz kerak mana shu asosda biz o'n oltita jamoani shakllantirdik har bitta jamoa bo'yicha birma bir, ma, bir ma'lumot berishga hisob berishga biza tayyormiz bizani reglamentimizga mos kelmaydigan bizani talablarimizga ulgurmagan yoki bo'lmasam bizni reglamentlarimizni pisanna qilmaydigan jamoalar bilan ishlamaymiz va hammaga yana bir bor eslatib o'tamiz futbol maydonda o'ynaladi futbol yozuvchisi u qaysidir tashkilotlarga shikoyat qilish yoki boshqa bilan o'rganilmaydi biz hamma uchun ochiq tashkilotmiz bemalol kelib kuzatishlari mumkin va endi mana shu birinchi liga klublarimiz ikkinchi liga klublarimiz qanday sharoitlarga ega ekanligi ular aslida kimligi mana shu yerda o'ynayotgan futbolchilarga sharoit yaratish maqsadida biz ularning barchalarini o'zbekiston kubogining saralash bosqichiga birinchi marta taklif etyapmiz shu yil yigirma uchinchi mart kuni biz hammani chig'atoy stadioniga taklif etamiz ajoyib to'qnashuvlar bo'ladi ajoyib saralash uchrashuvlari bo'ladi o'sha ikkinchi liga birinchi liga g'oliblariga biz imkoniyat beryapmiz ularni onlayn orqali xalqqa ko'rsatishga ham harakat qilyapmiz va biz o'zimiz tanlab olgan shu yo'nalishdan og'ishma ishlashga harakat qilamiz shuning uchun pfl a'zoligiga qabul qilinmoqchi bo'lganlar juda ko'plab keldi juda ko'plab biz ularni ko'pchiliginiga rad javobini berdik shunchaki rad javob berilmaydi o'rganiladi reglamentdan kelib chiqilnadi qaror ijrosi ta'minlanadi va shu asosida hamma narsa bo'ladi o'z vaqtida qandaydir ikkita inson o'rtasida qanaqadir kelishmovchiliklar yoki qanaqadir kelishuvlar bo'lib jamoalar musobaqaga qo'yilgan bugungi kun talablarimiz butkul boshqacha bizga jamoani kim ekanligi jamoani moliyalashtirish manbasi jamoani niyati jamoani bir necha yillik maqsadi judayam muhim hisoblanadi shuning uchun biz xususiy tadbirkorlarni qo'llab quvvatlash uchun ularni futbolga jalb qilish uchun hamma narsaga tayyormiz desak xato qilmagan bo'lamiz e'tiboringlar uchun rahmat